Olganlarda. Pishi. Bugun biz obunachilarimizni xursand qilamiz. Biz birinchi lokatsiyaga yetib keldik va savol javoblarni o'tkazishni boshladik. Uyga kosmetikaga qancha miqdorda pul ajratasiz? Oh. To'g'risi, har oyga unaqa pul sarflamayman kosmetika uchun. Chunki bo'yanmaymanda. Umuman, даже уходовый ga ham. Yo'q. Qo'ysizchi. Mana bizni kichik sovg'amiz sizga. Qancha berasiz? Kosmetikasini o'ziga. 400 ming, 500 ming. Yetadi deb o'ylaysizmi? Yo'q, endi unisini bilmam, yetadi, yetmaydi. Qo'shib oladi. Yo'q, qo'shib olmaydi. Qayerda qo'shib oladi? Masalan, ko'proq pul berib turingda. 500 minggacha beraman, qolganini o'zi qo'shadi. O'zlari qo'shib oladilar, a? 500 mingga nima bo'ladi? Aslini yetmaydi 500 qizlarga. 1 million, 1,5 million yetadi. Kosmetikasiga ketadi минимально oyiga. Uni kelinayimga berib qo'yasiz. Aprus supermarketi nomidan. Abrorga ham rahmat deyman. Xo'p, salom. Bo'ldi, kusha olasiz, to'g'ri masalan? Nima, qancha? Pomada olishingiz mumkin, balzam. Oyiga qancha? 100 mingdan ko'p emas, sizchi? Nega ko'p? Hali yoshmiz. Ha, oyijoningizchi, oyijoningiz qancha ishlatadilar? Masalan, dadangizlar oyingizga qancha beradilar? Oyiga kosmetikaga. 400. 400? 500 dan ko'p. 500 dan ko'p. Marketidan sovg'a. Bizni kuzatishda davom et. Xullas, biz institut ichiga kirdik, oxiri chiqa qolmagandan keyin hozir endi institut ichidagi talabalardan savol javob o'tkazamiz. Oy, hisoblamagan ekanman. Misol, минимальный 500, 600 mi? Да, 1 millionmi? Нет, 1 million ketmasa kerak. 500-600 ketsa kerak. Chunki bir marta olgan kosmetikangiz bir oy ishlatmaysiz-u. 3-4 oyga yetadi. Biz qatnashganingiz uchun Afro supermarketida shunaqangi kichik savol. Uzog'i 300, 400 shunaqa. Unchalik ko'p ketmaydi. Faqat Faberlicga ishlatasiz. Ha? Marketidan mana yaxshilikka ishlating. Faqat Faberlicga ishlating. Afro supermarketga kirib ham original kosmetikalarni olib turing. Rahmat. 300 300 ming. 300 ming. 300 ming yetadimi? 300 ming, 400 ming. Ko'pincha уходовый kosmetika. Aha, уходовый larda nimalarda ishlatasiz? Qanaqa brend ishlatasiz? Ko'pincha Faberlic. San Faberlic. Qo'ysa, aldamang demoqchi edim. Tursin harakati demoqchi edim. Bu Afro supermarketidan kichik sovg'amiz. Bizni kuzatishda davom eting sovg'angiz. Bizda savol bersam maylimi? Bizda qochib ketadi. 500, 600. 506 Afro supermarketda shunaqangi kichik sovg'amizni qabul qilib olasiz. Sizchi kosmetikangizga bir oyda qancha pul ajratasiz?